Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Qabrimizda ko'rilgan bemor insult, pulbarni insult, ya'ni gapirolmay qolgan, ishlamay qolgan insult sababini qidirgan chiqargan, mana svejий tromb sizlar tillaymoqchi mana. Aslida ko'rinmaydi, shunaqa narsaki svejий gipexagen deydi. Yangi tromblar shunaqa bilashkalar yaxshi ko'rinmaydi. Eski bo'lsa-yu oqarib, qarib bunaqani oq bo'lib ko'rinadi. Bu tomirni ichi mana. Qonni o'tayotganini ko'rasizlarmi? Jichcha joydan o'tyapti qon. Buni bir qaysi bir qismi uzilib ketgan, borib o'sha miyaga tiqilgan. Shu narsa o'lchovlarni ham hammasini o'lchab berdik. Mana insult sababi. Shuning uchun o'z sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Hamma joylarda, bansalarda, klinikalarda bo'ladi. Davningiz bormi, saharingiz bormi, nasl omili bormi, tekshirtirib oling. Oddiy, arzon, beziyon tekshiruv, Doppler.